Indinim kiyim markazi taqdim etadi. Indinim, siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Indinim. Azimjon! Abbos kelyapti, qo'rqitdi. Qayerda bu bola? Nima qilyapsan? Sendan bekinyapman. Mendan bekinyapsan? Ha. Juda zo'r bekinar. Voy bu. Qalay? Yangilanishdi-ku. Ha, juda ham yangilanishgan. Qara Azimjon. Yangi sozandalar. Ha? Yangicha kayfiyat. Hey, yappa yangi. Yangicha shukuh. Yangicha shukuh. Eski boshlovchilar. Eskiligimizni bildirmaylik. Kel, bugun ko'rsatuvimizni yangicha boshlaymiz. O'zimiz ham yangidek bo'lib olamiz, ha? Yo'q. Menda bor. Xo'p, qani? Menda bor. Latifa. Xullas. Bir yosh bola, bizdan ham bo'yi kichkina bolacha, bir uyni qo'ng'iroq bor-ku, oldi sakrarmish, bo'y yetmasmishda. Yetmasmish. 70 yoshli bir chol kelibdi, otaxon, oppoq kiyimlarda, qo'llarida hassa. Xo'p. Ham bolam, nima qilyapsan desa, haligi bola ham, "Assalomu alaykum" dedi. "Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi?" "Ay, yaxshi. Nima qilyapsan?" desa, "Men bu qo'ng'iroq bosa olmayapman" desa, otaxon ham, "Vallahi bosib beraman" ketdilar. Otaxonni bo'ylari yetmaydi, bo'ylari. Hassa bor-ku. Ha, hassa bor. Dodalar hassa turishadi-ku bizni ham. Ha, bo'ldi. Hassasi bilan shunday bosib turib, u yerda eshik jirinyapti. "Bolam, endi nima qilamiz?" deb bu ham qarab, "Endi qochamiz" debdi. Yoqdimi? Juda ham yoqdi. Kayfiyatni ko'tarib oldik. Endi esa bugungi mehmonimizni studiyamiz markaziga chorlab qolamiz. Uxlab qolsan. Ha, Birinchi salomlashamiz. salomlashamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, biz uchun qadrdon bo'lishga ulgurgan va bizni intizorli bilan kutayotgan aziz teletomoshabinlar. Bugun MT Showcase mehmoni kim bo'lar ekan deb bizni intizorlik bilan kutadiganlarga alangalik salomlarimiz. Aziz ko'rsatuvimizni bugungi mehmoni o'zini quvnoq rollari orqali barchamizni yosh u kattani ko'nglidan joy olgan, ajoyib aktrisa va hozirgi kunda rejissyorlik qilayotgan Anjela Isimbetova. Marhamat, musiqa sadolari ostida. Qoshlaring xarob bo'ldi, o'zingga ham oro bo'ldi. Pardoz-andozing bugun judayam bir a'lo bo'ldi. Sochlaring uzun dorni, yuzda yangi yoqqan qorni. Lablaring qizildan qizil, ichida gilosi bormi? Yarashibdi yangi ro'moling, yarashibdi yuzdagi holing, yana o'tibdi chiroying. Ana, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Vaqtingizni ajratasiz kelganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Ko'rsatuvimizni biror marta ko'rdingizmi? Ko'rganman, ko'zim tushgan. Demak, mehmonni joyini bilasiz, o'sha joyga o'tirib oling, marhamat. Bunga o'tirish shart. Bunga. Bunga. Bravo. Yana bir bor xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. bo'linglar, Yo'lda yaxshimisizlar? charchab qolmadingizmi? Hammasi joyidami? Hammasi joyida. Uydagilar tinchmi? Hammasi yaxshi, Xudoga shukr. O'zinglar yaxshimisizlar? Rahmat, bizda ham yursinlar. qo'lashar ekan. Yaxshi. Sizga bizning sehrli choyimiz bor. Bolalik davrlaringizni eslatuvchi choy. Ha. Marhamat. Bu sehrlab qo'ymaysizlarmi ishqilib? U bilmaysizmi hali? Azimga aytadi. Gapirtiradi. Rost gapirtiradi. Ha, yo'q. Bolalik davrlarini eslatadi. eslatadi. Yo'q, bolalik davrlarini eslatadi. Ha, mayli. Bolalikda hech kim yorg'an gapirmaydi-ku. Rostdan shirinmi? Hozir ichib ko'ramiz. Hidi ham bor. Iyo, ichib oling, keyin. Yaxshi. Xo'sh, yoqdimi choyimiz? Kutib olishchi yoqdimi? Qalay Zo'r.
Qayerdan bildinglar bu ashularni yaxshi ko'rishimni? Ha, endi ko'rsatuvimiz davomida bundan ham zo'r ma'lumotlar bor. Ajoyib o'zingiz Bu ham hali bilasiz. xolavasi. To'g'ri. Yaxshi. Hop. Endi esa bolalikni bir yodga olamiz. Aha. Onangiz teatr va rassomchilik institutini 4-kurs talabasi bo'lganda, siz dunyoga kelgansiz, to'g'rimi? Shu san'atga bo'lgan qiziqishingiz shundan paydo bo'lganmi o'zi yoki boshqa bir sabablar bormi? Balkim shu onamni qornidaligimdami endi adajonim undan onamdan oldin bitirib ketganlar institutni. Shu qornida men bo'lganim uchun bilmayman endi. Shunaqa bo'lib qoldi shekilli, qonda bor deyshadi-yu. Onangiz ham shu soha vakilasi ekanlar, lekin sizni aktrisa bo'lishingizga qattiq qarshilik bildirgan ekanlar. Judayam. Bekordan bekorga emas, balki shu san'at qiyinchiliklarini ko'rib, sizni qiynalmasin degandirlar. Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri. Hamma ona bolasini o'ylaydi. To'g'ri, endi boshqa kasblarga qaraganda san'at judayam Qiyin. nonini yeyish uchun temirdan tishlar kerak Sizga ham deyishadi. temirdan? Yo'q, afsuski men temirdan emas. Hali yemagan ekan. Tushunarli. Xo'p. Ularni qanday qilib ko'ndirdingiz? Yalindingizmi? Yalindim, yolvordim, O'zimni bo'lmasam osaman. bo'lmaydi. To'g'ri. Yo'q, shunaqasi ham bo'lganmi? Ha, undan keyin chiqdi. Tomoshabinlarga eshitmasin u gapni, yana shunaqa qilib yurmasin mana. Aktyorlar hayot uchun xavfli. Maktabni bitirganingizdan so'ng Toshkentga, mana shu san'at institutiga hujjat topshirib kelgan ekansiz, lekin hujjatlaringizni o'zingiz emas, dugonangiz to'g'rilab samolyot orqali Jo'natib yuborgan ekan. Nega ikkilanganmisiz? Kira olmayman deb o'ylaganmisiz? Yo'q, aytdim-ku, qo'yishmagan. Keyin o'sha Toshkentga yili kelgansiz-ku. Ha, o'sha yili ketganman. Aytganman dugonamga, "Sen orqamdan jo'natgin narsa, dokumentlarni to'g'rilab" deganman. Keyin o'sha yili adashmasam Qoraqalpog'istonda o'sha teatralniy institutni san'at oliygohi filiali ochilgandi. Dokument qabul qilgani borsam, qabulxonadagilar aytdiki, dokument topshirgani borsam, qabul qilmaymiz. Afsuski, siz Qoraqalpog'istondan ekansiz. Sizni o'sha yerda filial ochildi, o'sha yerga borib o'qiysiz dedi. Yo'q dedim, men o'qimayman. Shunda aytdim, rektorning oldiga kiraman dedim. Rektorning oldiga kirib bordim. Hozir dedim, meni agar o'sha kurs olayotgan domla meni olmasa, bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas, men qaytib ketaman dedim. Shundoq biz dokument shundoq kirdim, o'zim ishondim. Endi birinchi turdan o'tdim, o'sha yili birinchi kontraktga kirganman. Kontraktga. Kontrakt afsus 0.3 ball yetmay qolgan. Bitta tarixi yetsam bo'lmasmidi deb o'tirganman. Nimaga u, yo'q, uzr azmingiz, savolim bo'ldim. Qoraqalpog'istonda o'qiysiz kelmagan. Toshkentda yaxshi o'rgatishganmi yoki ba'zi? Men bilmayman, o'sha tortgan yurak, mana shu daqiqalarni sezganda yuragim. Sizlar bilan suhbat qilib o'tirishimni sezganmi, bilmayman. Endi qanaqadir odamda maqsad bo'ladi, to'g'rimi? Hammasi yaxshi. Bor-ku, mana Nukusda o'qib yurganlar ham bor, san'at oliygohida. Masalan, menda shunaqa bo'lgan, bilmayman. Toshkentga topshiraman, Toshkentga ketaman deganman. Shu hujjatlaringizni topshirib yuborgan dugonangizga minnatdorchilik bildirdingizmi? Bildirdim. Hali Hozir yana bir bildirib yuboring. Ekran orqali. O'zing bilasan, senga rahmat. Ismlar nima o'zing bilasan, biz bilmaymiz-ku. O'zlar biladi. Rahmat senga o'rta, sog' bo'lgin. Mana Ana, siz bo'lmasangiz bular hozir bu yerda o'tirmagan bo'lardilar. Anjirata, siz 5 oylik chaqaloq bo'lgan paytingiz, onangiz sizni qiynab qo'ymaslik uchun, ya'ni bobongizga berib ketgan ekanlar va u yerda sizlarning Svet ismli echkingiz bo'lgan ekan. Svet, voy, men uni odam deb yurgandim. Kim bildi echkiligini? Va siz kim aytdi sizga uni? toping. Va siz o'sha ichsizdan ichib katta bo'lgan ekansiz. Kim aytdi? Sehrli choy. Sehrli choy. Ha, o'shaning ta'sirida yana bitta ichib yuboring bo'lsa. Mana. Bir gapirib bersangiz, To'g'ri. oyingizdan O'sha yili bitiradigan yili yanvarda tug'ilganman. To'g'ri, 5 oyligim paytimda sovuq bo'lgan, keyin diplom ishini topshirish kerak bo'lgan, oyim spektaklda o'ynash kerak bo'lgan. Endi menga qarolmaganda. Keyin rahmatli dodam haftasiga dushanba, chorshanba, juma samolyotda uchib keladigan bo'lgan. Ertalab 6dagi reys bilan uchib kelib,
onamga berib, ona sutini emganimdan keyin qo'lma-qo'l bo'lib yurganman общежитиеda. Hamma qaraganda endi yaxshi ko'rib, u payt onam aytadi, aziyatskiy bo'lgani uchun nigerlar ham kelib o'qigan, ozarbayjonlar ham har xil davlatdan kelib o'qishganda. Keyin shunaqa kechki reysda dodam olib qaytardi-da meni. O'sha buvim bilan dodamni qo'llab katta bo'lganman shu bilan. 6-sinfgacha. Bobongiz sizni aktrisa bo'lmoqchiligingizni bilganlar? Bilganlar. Har doim telefonda qilsam, rahmatli bo'lib ketdi. Assalomu alaykum, O'zbekiston xalq artistidir dedi. Shu bobongiz bilan qiziqarli voqealar ham bo'lganmi? Ha, endi ular ko'proq bolajonim, jonim deb erkalatsa, ular meni bo'richam, arslonim, mana shunaqa erkalatardi. Bilmayman, boshqacha erkalatardilar. Mana shu oyingiz shu katta bo'lib esingiz taniganingizdan keyin kechirim so'raganlarmi? Kimdan? Seni tashlab ketganman. Bobongga. Yo'q, endi bordi keldi bo'lib turgan. Birinchi navara bo'lganim uchun ular qarab, ha, eng birinchi navara bo'lganman. Qarab turishganda, yordam bergan studentlar, yoshlarga degan. Keyin o'shan bilan 6-sinfgacha katta bo'lganman ularnikida. Keyin adam bilan oyim oldiga yana qaytib borganman. Tushunarli. Maktab davrlarini ham esga olamiz. Maktabda juda ham a'lochi bo'lganman. Nima dedi? Sinfda sardori bo'lganman. Juda ham aktiv bo'lganman. Tadbirlar, umuman KVNlar o'tkazardim. Hamma tadbirlarda qatnashib, lekin baholar ham 5 bo'lganmi? 5 bo'lgan. 5 ga o'qiganman. Tushunarli. Ustozlarim ko'rib turgan bo'lsa, tanisa agar. Shu dugonalaringizni hozir ham eslay olasizmi? Gaplashib turasizlarmi? Ha, sinfdoshlarim bilan bordi keldi qilib turaman. Chunki aytdim 6-sinfgacha boshqa maktabda o'qiganman. Bu dodamnikidan keyin onamnikiga kelgan paytimda boshqa maktabda o'qiganman. Oldidan u yog'i sinfim bilan uncha bordi keldim-yu, o'sha 1-sinf bilan 6-sinfgacha o'qiganlar bilan borsam nukusga ko'rishib turaman. Aksariyat holatlarda lekin bu yog'i bo'ladi, chunki qariroq, chunki kattaroq bo'lishardi-da. Sizda teskarisi ekan. Hop, mana bolalik davrlarini yodga oldik. Aha. Endi sal jiddiylashsak. Xo'sh. Nega aktrisa bo'lgan? Sabab nima? Hozir aytdim-ku, qonda bor deb. Qonda bor. Masalan, ota-onasi aktyor va aktrisa, lekin o'g'li stomatolog bo'lib yurganlar ham bor. To'g'ri, gen har doim surmaydi-yu, to'g'ri. Yo'q, nima maqsad, nima? Elga tanilishmi yoki maqsad? O'sha onam aytardilar, o'qib olim bo'lish mumkin, o'qib xirurg bo'lish mumkin, faqat aktyor bo'lib tug'iladi deydi. O'sha ilohiy Alloh tomonidan berilgan talant bo'lish kerak. Ana shu narsa qo'ymagani uchun ham balkim o'sha 2 yoshimdan rol o'ynashni boshlaganman. Birinchi o'ynagan rolim o'sha 2 yoshingizda. Ha, Nukusda endi. 2 yoshda o'ynagan ekan. Filmda o'ynaganman dadam bilan. Keyin 6 yoshdan sahnaga chiqishni boshlaganman. Men qiziqdim-da, hozir u yerda qanaqasiga yig'lab bergansiz yoki o'zi yo'q, endi yig'lamaganman. Bola bo'lganman-ku. Adam xullas o'ta bosh rolni o'ynagan. O'shani qizi bo'lganman. Hayotda ham, kinoda ham. O'sha adam o'g'irlik qilib, nima qilganda ko'zini oldida ayoli bilan endi bolasi o'sha rolda endi birinchi rol. Shunaqa rol o'ynagan. Qara, filmning oxirida ismlari chiqqan. Yeh qoyil. Qiziqishingiz va imkoniyatingiz bir-biriga mos deb o'ylaysizmi? Masalan, men uy qurishni orzu qilaman, lekin hali qurganim yo'q. Demoqchisan. Endi bilasizmi, inson hamma narsaga harakat qilsa bo'ladi. Qo'lidan kelmaydigan hech narsasi yo'q. Talpinish va xohish bo'lish kerak. Insonda xohish bo'lsagina o'sha narsani qilib ketardi. Lekin shu onasining qornidan artist bo'lib tug'ilmaydi deydi bizda. Shuning uchun baribir talab, imkoniyat birinchi o'rinda bilim deb o'ylayman. Bilim, ilm olgan kishi hech qachon och ham qolmaydi. O'sha o'zini kasbini kamol topishga ham o'sha bilim, ilm yordam beradi. O'zingizdan o'zingiz borib aktrisa bo'lib qola olmaysiz. Nimaga maktab qo'yilgan, o'sha bosqichlari bor. Ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar degan shu bekorga emas. Bu kasb qilib ko'rdi, bo'lmadi u kasbga o'tib ketadi. Unaqasi bo'lmaydi. Shuning uchun o'qish kerak. Aziz bolajonlar, muxlislarimiz, umuman hamma o'qish kerak deb o'ylayman. Shu qachondir qiynalgan paytingiz hech aytgansiz, boshqa kasbni tanlasam bo'lar ekan deb. Hamma aytsa kerak, mana emas. Aytgansizmi? Endi bo'p turadi. Qaysi holatlarda bo'p turadi? Endi qiynaymaylasizlar unaqa qilib. Ya, iltimos. Endi
nебlagodarniy работа deyishadi san'at tilimizda. San'atkorlar. Kerak bo'lsa soat 5 da ham syomkadasiz. Odamlar normalniy odam uxlayotgan bo'ladi uyda. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Rejimga tushgan odam ertalab 7 da Demak, ishga biz ketadi. g'alati odamlarga kirganmiz. Yo'q. Biz qanaqadir rejimsiz ishlaymizda, har doim nastarib turishimiz kerak. Oshqozonimiz buzilgan, uyqumiz yo'q. Shunaqa. Nerv tolallarimiz buzilib ketgan. Shuning uchun. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Siz sabrli va mahoratlimisiz? Menimcha bilmadim. Endi uni men o'zimga o'zim baho bera olmayman. Yo'q, masalan, Sabr jihatdan menimcha sabrli bo'lsam kerak. Demak, sizda mahoratdan ko'ra sabr kuchliroq. Endi mahoratliman deya olmayman-ku men o'zim. Nima biz aytaylik, mahoratlisiz. Mahoratlisiz. Kuldirding. Xo'p. Yaxshi. Sizga qiziqchilik yoki aktrisalikdan birini tanla deyishganda siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Aktrisalik? Men Aktrisalik tanlagan bo'lardingiz. Aktrisa. Tushunarli. Gonalar shou. Endi u shouda ham men rol ijro qilaman. Men qiziqchilik qilmayman u yerda. Rol nomer ijro qilaman. Demak, haligi suhbatlaringiz ham ssenariyni yodlaganmiz. Qaysi suhbatlarim? Masalan, o'zingizlar o'zaro suhbatlar bo'ladi-ku o'sha sahnada. Endi u ssenariymi? Nomer hisoblanadi. Baribir ham nomerga kiradi. Qanaqadir sahna ko'rinishga kiradi. Shuning uchun rol ijro qilganman. Siz o'zingizni qiziqchiman deb bilmaysiz, to'g'rimi? Yo'q, men professional aktrisaman. Men qiziqchiman. Hozirgina yozdirgan odam. Ya, bilasizmi, bir narsa eshitganman. Professional aktrisaman deyapsiz-ku. Kim o'zini kuchli, hech qachon xato qilmayman deb o'ylasa, o'sha kuni san'atdan singan kun deb hisoblanadi. Yo'q, qanday bu gapni unaqa ma'noda emas. U mana bunaqa narsa hozir tushuntirib beraman sizga. Masalan, bugun bitta rol o'ynab qo'ydim. Voy, men zo'r o'ynab qo'ydim deb bu rolda, voy, sindirib qo'ydim degan odam o'ldi. To'g'risi, san'atdan sindi degani. U masalan, ko'ngli to'lmagan insongina uzoqqa boradi va o'zini ustida ishlaydi. Professionalman degan aktrisalar ham ko'p. Ko'p. Lekin o'zim masalan, nima aytolmaysiz lekin. Yo'q, masalan emas. Keyin o'zimizga aytaylik, men sizlarga aytaman keyin qilamiz. Tushunarli. Xo'p. Qaysi ishlarni qila olmayman deb o'ylaysiz? Qila olmayman deb o'ylaysiz, voy hayajon bosdi. Va qaysi ishlarni qoyillataman deb o'ylaysiz? Qila olmayman deya olmayman hech qachon. Qilaman deyman. Yo, masalan, qila olmagan yoki bir o'ylaysiz-ku, mana shuni qila olmasam kerak-yo debmi? Yo'q. Bunaqasi bo'lmaganmi? Qo'yili. Anjela opa, kimga taqlid qilasiz? Hech kimga taqlid qilmayman. Hech kimga. Idealimdagi insonlar ustozim o'sha ota-onam birinchi o'rinda, keyin Instaga ustozim Minavara Abdullayeva, ustozim Valijon Umarov, ustozim o'shalar. Mana shu hozirgacha hamma o'ynagan rollaringizdan o'zingizni yoki oila a'zolaringizga yoqmagani bo'lganmi va qaysi biri u? Hammada bo'ladi bu. Ishonasizlarmi? Hattoki mana voy bolam bir xillarni onasi unda chiqyapti, bundan meni oyim hattoki kinolarim ko'rmaydi ham. Biror marta. Ko'rib qoladi, yili kimlardir kelib aytadi oyimga, voy Anjel men bu kinoda chiqibdi, men bunaqa ekan, men bu klipda chiqyapti, zo'r desa, keyin aytadi, bolam shunda chiquvmiding? Ha, men shunda chiqdim deyman. Shunda chiquvmiding? Shunaqa-da. Voy, bu nimaga siz xafa bo'lmaysiz masalan oyingiz ko'rmasalar? Chunki oyingiz sizga tanbeh berishlari kerak. Endi men balkim hozir siz aytgandek men zo'r o'ynab qo'ydim deb ana qilib qolmasin degan ma'noda balkim meni shunaqa me'yorda ishlab tursa kerak deb o'ylayman oyim. Chunki qizim unda o'ynading, bunda o'ynading desa xavolanib ketishi mumkin-ku. Menimcha sizga aytmasdan ko'radilar va o'zlarini ko'rmaganlikka oladilar. Sizlarda faxrlanadi. Ana hozir ko'rgan bo'lsalar, voy, topdi. Nima qilamiz endi Azimjon? Bir kam to'lmagan dunyo serialiga to'xtalsak. Mana bir kami to'lmagan dunyo serial haqida gaplashsak. Juda ham boshqacha mavzu. Bunaqa mavzu bo'lmagandi. Va shu yerda rejissyorlik qilyapsiz. Bir gapirib bering, kim sizga bunday? O'zi aslida mavzu berdi. Bu Zo'r TV kanalining birinchi seriallaridan biri. Главный rejissyorimiz bor, Oybek Karimov. Hozir men ikkinchi rejissyorlik qilaman. Hozircha. Endi rejissyor bo'lib yordam beryapman. Komandamiz yaxshi, juda ham nima deydi, jiddiy mavzuga qo'l urganmiz. Real voqealarga mos. Menimcha har kungidagi holatda emas, umuman hayotda uchraydigan, hammani hayotida bo'ladigan voqealardan iborat. Bu mavzu qayerdan keldi sizlarga yoki kimdir ssenariyni berishdi bizga ko'rib chiqdik.
keyin boshlaganmiz. Aha. To'qsonbek degan bitta bolamiz. Yana bir savolda. Mana o'zingiz masalan rejissyor yordamchisi siz, to'g'rimi? Nega Farroshning rolini oldingiz? Farroshlar ham yaxshi, lekin hattoki afishalarda ham rasmingiz chiqmaydi-da sizni. Yo'q, u afishalarda emas. Nega? Men oxirigacha ko'rib tursanglar, bosh ko'rasizlar. rollarga chiqariladi. Hali ochiladi, dinda bosh rolga chiqadi. Yo'q, men rolni tanlamaganman. Ular birinchi chaqirgan, keyin Oybek ham rolga chaqirgandan keyin Anjela baribir siz professional aktrisa bo'lganingiz uchun aktrisalarning holatlariga, masalan, qaysi epizodda qanaqa o'ynash kerak, mana bu so'zni kuchi, bu gapda qanaqa emotsiya qilish kerak, qanaqa mimika qilish kerak. Endi qo'ldan kelguncha yordam beryapman. Endi ana selxozni bitirganlar ham hozir kino o'tdi-yu. Chiroyli. Endi dugonalar shouga to'xtalsak, nega dugonalar shoudan chiqib ketdingiz? Aha. Biz serialga o'tib ketdik. Mana Bahora, Intizor, men serialda bo'lganimiz uchun dugonalar shouni ozgincha tark etishga majbur bo'ldik. Mana shu serialda ham o'zingiz rejissyor ham rol o'ynayapsiz. Qiyin bo'lmayaptimi kelasi? Qiyin bo'ladi. Bir xil payt Masalan, epizod olish bilan ovora, voy, bugun meni rolim bor ekan deb kiyinib yuraman. Bugun meni rolim bor, u rolimni ham o'ynay deb qo'yaman. Hozir boshqani chiqarmaylikda tanish chiqaraylik deydi. Bir kam to'lmagan dunyo haqida ham ozgina savollarimiz bor. Ularga ham ko'zingiz oldida javob beradi. Marhamat, Layzaxonni chaqiramiz, musiqa chalasizlar. Qani ketdik. Azimjon, yo'q. Uchrashgan joyimizni qara. Tog' bilan uchrashmaydi, lekin Azimjon bilan Timur endi uchrashadi. Azimjon, do'st. Kiyim tanlashda biladi. Indenim, siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Anjela opa. Va alaykum assalom. Anjela opa, agar akalarim sizni charchatib qo'yishmagan bo'lsa, meni ham savollarim ham bor edi. Voy, nima savol? Faqat yolg'on gapirmasa aytishingiz kerak bo'ladi. Shu Layzaxon, uzr gapingiz bo'ldi. Siz ham yolg'on gapirmang menga. Bir kami to'lmagan dunyo serialga chiqish uchun pul berganmisiz? Yo'q. Yo'q. Pul mulgin emas, pul bo'lmaydi, narsa yo'q. Yo'q, unda qayerdan Zo'r TV telekanali mana bu yerda? Qaysinga kelgan? Birinchi savolim, ismingizni, familiyangizni to'liq aytib bering. Anjelika Yesimbetova. Ismingizni kim qo'ygan? Dadam qo'yganlar. Menikini buvim qo'yganlar. Yaxshi. Uchinchi savolim, siz qaysi ovqatni xush ko'rasiz? Osh. Parhez yaxshi ko'rasizmi? Umuman parhez ushamayman. Chaqaloqligingizda ko'p yig'laganmisiz? Menimcha yo'q, kam yig'laganman. Yig'loq bo'lmaganman lekin. Oltinchi savolim, sizni xafa qilish osonmi? Bilmadim, hali. Yog'i. Bu bo'ladiganga o'xshamaysiz. Yo'q, bular xafa qilsa xafa qiladilar-da. Yo'q, unaqa darajada emas. Menda ham ko'ngil bor, voy. Bormi? Gap ko'tara olmay qoladigan odatlarim ham bor. Artistlikdan boshqa o'rtoqlaringiz ham bormi? Yaqin. Aktrisalardan tashqari. Ko'p. Yaqinlaringizni qanday erkaladingiz? Jonim, asalim deyman, o'rtoqlarim yo'q. O'rtoq deyman. Qulplaylik marojnini yaxshi ko'rasizmi yoki banalliknimi? Banallik. Menga erkatoy rolini o'xshatib bering yoki yig'loq rollarmi? Voy o'li, rol ham o'ynaymanmi hali? Voy hali voy, aktrisa professional. Yaxshi, ko'rsatuvdan keyin gaplashamiz. Ko'rmayishmi demadimi Anjela opa? Sizlar rasmga tushayotgan paytingda men uyda bo'laman. Erkatoy Qizni o'xshatib beraymi? mayli. Xohlasangiz yig'loqroq. Yig'laymanmi? Men u so'rayapti menman. Laziza, men choponing menga ber. Yo'q. Boylikan-ku. Yo'q. Ber. Yo'q. Yarashmayapti. Yo'q. Berasan, hech bo'lsa. Yo'q. Qo'ying, qataglar.
Rahmat. Anjela opa, mana meni savollarim ham tugadi. Marhamat, Layzaxonni kuzatib qo'yamiz. Voy, tintirib qo'yish. Aziz yurtdoshlar, ko'rib turganingiz Milliy telekanali va MTV Show Kids ko'rsatuvi va meni o'ng tarafimda bugungi mehmonimiz Anjela Besimbetova va meni yonimda ham, chetimda ham Imbining kiyim markazi bizni bosh xaviymiz. Siz izlayotganingiz, sizni ham izlamoqdaymiz. Mana mening o'ng tomonimda turibdi, har doimgidek bizga a'lo kayfiyat ulashayotgan. Har doim emas, bugun birinchisi. Ha. Debut. Bugundan boshlab bizga a'lo kayfiyat ulashadigan Salom va Kamola boshchiligidagi Nash Brand jamoasi. Band jamoasi. Anjela opa, hayotda juda ham jiddiy o'xshaysiz. Hozir ham masalan ko'taring kayfiyatda emas-da. Kelgan kayfiyatingizda o'tiribmiz. Nega bunaqa? Tabiatdan shunaqami? Tabiatdan shunaqaman. Yo'q, lekin joyi kelsa hazil ham qilib ketaman. Nega? Bir hazil bo'lsin. Bir kun afandi uyini oldidan chiqib tursa, oldidan bir kamaz afandi o'tib ketibdi. Bo'ldi, tugadi. Qayerga kulishimiz kerak? Abbos bilan o'xshash tomonlaringiz ko'p ekan. Ana kayfiyatni ham ko'tarib oldik. Endi o'zi ko'proq komediya janrida ishlaydigan aktyorlar, aktrisalar jiddiy bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ular ham o'ylashadi, hayotda ham shunaqami, unaqami, yo harakat qilamiz. Masalan, Mr. Bean ham Rowan Atkinson hayotda juda ham jiddiy inson hisoblanar ekan. Jiddiy. Hop. Yoqtirmaydigan aktrisalaringiz ham bormi? Yoqtirmaydiganlarni aytaymi to'g'risini? Ayting. O'qimaganlarni yoqtirmayman. Nima? Men Yo'q. Umuman aytmoqchi bo'lganim, boshida aytdim-ku, bilim, ilm olish kerak. Chunki maktab ko'rmagan odam masalan ertalab turib, men bugun stomatolog bo'lgim kelyapti deyman deb borib birovni tishini olib tashlamayman. Uni bilishim kerak. Ildizini qatta ertaga turib, men bugun bu bank finansiy отделni, kreditniy отделni boshlig'i bo'lib turib, bo'lgim kelyapti deb turib, bitta deb bankka kirib keta olmayman. Kirgizmaydi-da. Vaholanki hozir san'atimizda shunaqa narsaki, umuman kim bo'lsa ham shu o'ynay jahonda umuman rol o'ynab tashlayapti. O'sha narsa, o'sha katastrofa meni qanaqadir kayfiyatimni ham tushiryapti. Umuman san'atga degan odamlarni fikri va qanaqadir hurmatimi bilmayman. Oldinlari televideniyega kirib bo'lmasdi-da, kira olmasdik. Men institut o'qib yurgan paytda mana shu Paxtakorga turardik-da. Hozir endi voy qanaqa bo'lar ekan, ishlar qanaqa ekan deb o'sha O'zbekiston kanali, yoshlar kanali bor-ku. O'sha o'rtada qanaqadir nima bo'lgan, distansiya bo'lgan, subordinatsiya degan narsalar bo'lgan. Shuning uchun men bilmayman. Hozir qanaqadir san'atimizni katta xolasini uyiga kirib kelayotganday hamma kirib ketayotgani meni g'ashimni keltiryapti oxirgi paytlarda. Demak sizga bu narsa yoqmaydi. Yo'q, yoqmaganda emas. Hamma o'zini kasbini qizg'anadi. Men masalan borib birdan kosmetolog bo'lib keta olmayman, birdan sochib keta olmayman. Chumchuq so'ysa ham qasob so'ysa. Chunki o'qish kerak-da. Buni orqasida shuncha mehnat yotibdiki, masalan, "Voy, sizlar artist bo'lish zo'r-ku" deydi. 1 soat olib kelib, men bitta kamerani tagiga qo'yib qo'yinglar, o'ynash. Meni ham ko'pgina maktabdagi sinfdoshlarim aytadi, masalan, darslardan aksariyat holatlarda ruxsat so'rasam, senga mazza borib aylanib yuraverasan. Ya, bu o'zi bo'lmaydi-ku, ssenariy. Yarasha mashaqqati bor. Hamma narsani, hamma kasbni o'ziga yarasha mashaqqati bor deb o'ylayman. Tushunarli. Orzu qilib qo'ygan rolingiz bormi masalan? Mana shu rolni orzu qilsam. Nima? Kleopatrami? Yo'q. Bibi xonim o'ynash orzuyim bor. Nodira begim o'sha tarixiy shaxslarni o'ynash orzuyim bor. Kelajakda xudo xolasa mana sekin-sekin o'zbek kinomiz ham o'sha tarixiy filmlarga qo'l uryapti kelajakda. Shunaqa agar yoshim katta bo'ladimi, umuman shu timsoldagi obrazlarni yaratishni xohlardim. Anjela opa shu ismlarida
Biz bu ismni to'g'risi hali endi sizni taniganimizda haligi My Angela degan o'yin bor-ku. O'shani bergandik. Ismingizni ma'nosi nima? Yo'q, mana shu adam aytdim-ku. Haligi Svetaga o'xshab, echkina odam deb. Yo, Sveta u endi ruslarning Yo'q, o'sha yerda qo'yishganda ism echkiga nima qilay endi? Yo'q, men sizga nimadir qiling deyapman. Shuni sutini ichib katta bo'lgan. Bekordan bekorga ismi Sveta emas. Qolmagandir unda. Qoladi, o'lib ham ketdi. Ismingizni kim qo'ygan? Savolga O'sha qaytamiz. aytdim, o'sha paytlari 86-yillari Anjelika Lvi, Anjelika Markiz Angelov degan kitoblar, tom kitoblar urfga kirgan umuman. O'sha payt adajonim o'qib yurgan paytda aytgan. Men tug'ilgan paytda institut bitirib armiyaga ketganda xat yozgan onamga. Agar o'g'il tug'ilsa Artur qo'yinglar, qiz tug'ilsa Anjelika qo'ying. Artur. Endi shunaqa Anjelika degan qirolicha bo'lgan ekan. Korollar orqasidan qirollar hammasi yurganda, umuman Anjelika degan ma'no farishta. Angel farishta degan. Ma'nosi farishtani bildiradi. Birinchi beradigan savol shu, Anjela nimaga otingiz Anjela? O'rismisiz? O'zbek emasmisiz deydi. Rostdan ham. Endi bilmayman, shunaqa ism qo'yilgan. Farishta degan ma'noni bildiradi. Degan o'zingiz Qoraqalpog'iston Respublikasidan, to'g'rimi? Tushunarli. Endi ko'rsatuvimizni ananasiga aylangan, sodiq qolgan shartga navbat beramiz. Bu sahna ko'rinish. Professional aktrisalar qo'rqmaydi-ku. Professional. Bo'ldi. Sahna ko'rinishimizni mavzusi shundan iboratki, endi hozir yuqorida rejissyorlik haqida gaplashdik. O'zi hech kasting topshirasizmi? Qaysidir filmga? Kasting topshirmaganman. Rostdan men maqtanmayman. Voy. Men san'at instituti o'qib yurganimdan kastinglarga qanaqadir kursdoshlarim bilan borib qolganman, lekin kinolarda o'ynagan paytlarim edi. Lekin kastingga mana shu meni rolim demayman, menga telefon qilishadi. Tasdiqlanding, Anjela, mana shu rol seni ko'ryapmiz. Kastingga bormaysiz ham. Bormayman. Yo, mana o. Yo, maqtanish emas, rostdan maqtanish emas, rostdan aytyapman. Qoyil, endi hozirda ba'zi bir aktrisalar sizdan yoshi katta bo'lsa ham kastingga borishadi. Yo'q, mana bunaqa narsa bor. Tasdiqlaydi-yu, video prova bo'ladi bizda. Video provaga kelib keting deydi, lekin o'sha payt borishingiz kerak. Demak, ko'rib turibdim-a, video provaga. Hali kastingdan o'tmagansiz? Yo'q, kastingdan o'tib video prova. Kastingga bormagansiz, hali beri topshirmasdan. Yo'q. Hozir topshirasiz. Kasting topshiraman. Faraz qiling. Hozir men rejissyor. Voy. Rejissyor Zora. Xo'p. Qo'y. Film olyapman. Mavzusini aytish shart emas. Endi hamma biladi, sevgi haqida. Azimjon tasdiqlandi va unga partnyor qidiryapmiz. Ikkalami? Zo'r sahna ko'rish bo'ladi-da. Hali beri hech kim yoqmagan va oxirgi nomzod siz. Hozir chaqirib sizga endi qanday bo'lsa, kasting qanday topshirishni tushuntirmang, prosesga bog'langan. Xullas, Azimjon bolam. Yana pul kerakmi? Ya, yetadi. Keyin, shundan keyin. Xullas, qara. Hozir oxirgi nomzod. Menga hech qaysi yoqmayapti. Massiviy aktrisa kerak menga. Tushunyapsanmi? Xo'p. Senga yarashadigan. Menga yarashadi. Oxirgi nomzod qoldi degandi boya. Assalomu alaykum. Yo, oyisimiz tashqari turib turing. Yo'q, men kastingga kelgandim. Onajon. Mana. Keling, Kasting qilayotgan ekansizlar. Assalomu alaykum. O'ylab ko'ring, meni partnyorim. O'ylab ko'raymi? O'ylab ko'ring. Shirin bo'lekan. Hozir ko'ramiz. Xo'sh, Siz ham shirin. demak kastingiz tushunishimga. Xo'p. Ismingiz? Sizmi rejissyor? Men. O'xshamayaptimi? Yaxshi. Ismingiz? Anjelika. Abbos aka. Juli. Yo'q. Juli emas. Tushunarli. Abbos aka, yana pul bering. Shu. O'tar. Xo'sh, nima tayyorlab Anda pul bermaganlar turibdi. Maylimi qaysini topshirasiz? Mayli, bemalol topshiravering. She'r ayting. She'r? She'r. Qorbomon zopponi aytib beradi.
Ey, Boqqa kirsam maylimi, gullar tersam maylimi? qaysi boqqa? Menga she'r kerak. Qanaqa she'r bo'lsin? Rolga kirishing. Qor bobomiz oppoq. Peshonasi yalpoq. Ana. Asasi uzunchoq. Ko'proq bering o'yinchoq. Ana. Shunaqa she'r bo'lish kerak. Shunday xohlasangiz tizzalab, yotib. Tizzalash shartmi? Qor bobomiz oppoq. Hassasi uzunchoq. Esdan chiqib qoldi. Monolog masal etyud bormi qaysi turdan bir? bor. Yoki hayvonlar kuzatuv o'qib bering. Hayvonlar kuzatuvi. Bir xohlaganingizni aytib bering, qaysi biriga tayyorsiz? Hayvonlar? Kuzatuvi. Nima bor bagajda? Hech balo yo'q. Kartochka bor. Nima qilishni bilmayapman-da, o'rgating ozgina. Kinoda ertaga Xullas, sal kinoni ishlab olamiz. Tur. Oldariga tur. Ha, yordam bersinlar bir. Opam rolini o'ynasalar-chi? Jim o'tir. Sen bu yerda. Ha. Siz. Mayli, kiring. Kiring. Va sevgi sahnasi. Sevgi. Sen qizni kutyapsan. Qo'ling soating bilan soatingga qarayapsan. Endi qo'lingda gul bor, faraz qil. Sekin. Bu kishini ko'rib qo'rqib ketsam chiroyliroq chiqadi. Yo'q, sokin muzika ketasizlar. Sokin muzika chalasizlar. Bular romantika. Tushundingizmi? Motor! Yes, motor. Natali. Ketdik. Sokin. Stop. Başladı. Boshqa joyga qarayapti-ku buningiz. Voy, sen Yo'q, ko'rmangda. O'pkasini chiqarib ol. Uchrashuvga unaqa chiqmaydi-ku. Men seni ko'rib rolimdan chiqib ketyapman. Ha? Boshqatdan. Xullas siz. Sekin. Mushichalar yo'q. Hozir uring dedingiz, hozir uraman bo'lmasa. Yo'q. Mushichalarga yo'q qo'ying. Qarama. Qanaqa erkaksan? Lek kelasan-da. Urmasin. Deysiz. Endi musiqa borga do'shingiz eslayman. Yo'talsa uchib ketaman-ku. Ay, Qilasiz. Xo'p. Qaraydi. Sen shunday qarasang, sekin tizzaga o'tirasan. Keyin gul berasan. gul qani? Yo'q. Ha, xo'p, beraman. Boshqatdan. Kiramiz. Yaxshilab o'ynamasang? Ketdi musiqa. Motor. Yes, motor. Ikkinchi kadr, uchinchi dubl, 8-chi kamera. Ketdi. Ana romantika. Endi valsga tushadigan sahna. Boring. Hey! Has kelim. Voy bola, pulingni berib ket. Endi qo'y. Ko'ryapsizmi, kasting qanaqa bo'lishini? Endi sizingizni aktrisalar Menda qanaqa rejissyor chiqarkan? Zo'r. Ko'ryapsizmi? Sizlarga gap bo'lishi mumkin Endi emas. to'g'ri shartga o'tib ketamiz. To'g'ri shartga o'tamiz. To'g'ri. Bo'ldi. Sizga tanlash imkoniyatini beramiz. Hozir ko'rib olasiz. 6 ta konvert. 6 ta konvert. Bittasi qolib ketmadimi? Yo'q, hammasi bor. Ichida bittasi jackpot, ya'ni hech narsa yozilmagan. U chiqsa siz bizga shart berasiz, xohlagan shartingizni. Qolganlarini bajarasiz. Qarang, 6 dan 5 ta tanlaysiz, bittasi o'zimizga qoladi. Bo'ldi. Hammasini bajarishingiz shart. Bittasini tanlayman, a? La, bitta tanlab o'zimiz ochib, 5 tasini tanlaysiz, bittasi o'zimizga qoladi. Xo'sh, birinchisi. bular ham Bahor opaga o'xshab jackpot chiqsa ham. Oo! Bir Nima? Mana. ha, olib chiqsang. Sen shartni tushuntirib o'tirmay hozir. Xo'sh,
Hozir biz sizga bitta shokolad beramiz. Atiga bitta. Bittagina siz u shokoladni 5 marta tishlab yeb berishingiz kerak. Shu 5-marta tishlaganingizdan keyin qo'lingizda shokolad qolmasligi kerak. Bo'ldi. Boshladik. Obnoyjon. Qani ketdik. Eksklyuziv. Siz To'xtab turinglar. Tez sanamayli faqat, xo'p? Xo'p, mana. keling Lekin- sen. 5-marta tishlaganingizdan keyin qo'lingizda qolmasligi kerak. Bo'ldi, xo'p. Ha, mana. Ketdik. Mana, boshladik. Birinchi. Yo'q. 5-marta 5 martagacha yetish kerak. 5ta. Yo'q, siz hammasini tishlab qo'ydingiz. Mana 2. Ha. 3. To'xtang. Xo'sh, qani oxirgisi? Ha. Voy, shartimizdan o'tolmadingiz. Shartimizdan o'ta olmadingiz. Qarang. 5-sini tishlamasdan qilib yubordingiz-ku. 5-sini tishlamasdan kirib zordingiz. Mayli, 5 bali 5 bahoyning 4 ga tushdi. Keyin yeb oling. Choyingizni ichib oling. Shartni menga bajarib Yo'q, biz aldaganimiz yo'q. Biz tishlaysiz dedik. Hayotda bunaqa shokolad yubormaganman. Ko'ryapsizmi, hali ko'p bo'ladi bunaqalardan. ozgina stol qilib tursak bo'lardi, ovqatlanib. Ya. Ey malol. Tanlab hozir. Bosh-boshla. Voy, tanlang. O, Oppa. Keling. ana. Xo'sh. Nima bu? O'zingiz o'qing. Jiddiy sahna ko'rinish. Men sizni xo'jayiningiz. Siz endi meni tansoqchimsiz. Kelyapsiz. Tansoqchi. O'zingiz nimadir o'ylab topishingiz kerak. Bu safar meni improvizatsiyamni siz sinaysiz. Men hamkor bo'lsam bo'ladimi? Hamkor bo'lasiz, bu endi bizni dushman tarafimiz. Bo'ldi. Tushundingizmi? Yuring, men chiqib turaman. Keyinroq chiqib Turasizlar. 47 ta mashina sovg'a qilib. Voy. Voy, mikrofon. Ya. So'ramasdan kirma demaganmidim. Uzr xo'jayin. Olib keldim. Kim bu? Dushmanni. Dushmaningiz ekan bu. Tutib oldik. O'tirg'izchi. Voy, Tutab. tansoqchini qarang. Ne tansoqchilar shunaqa. Xo'sh, nima qilayotgan ekan bu? Kamazingizdan narsa o'g'irlayotgandi. Ha, ko'rib qoldim. Ko'rib qoldi. Nima o'g'irlayotganingding? Kelgan tovarlarda. Ha. Nima tovarlar? Adashmasam men dushmanman, men ham gapiray. Ha, Ha, shu kamazdan narsa o'g'irlayotgandi. Tovarlarni o'g'irlayotgandi. hop. Sen nega bu dushmanlar bizni territoriyamizda nima qilyapti? Men sizga qarashda vazifam. Boshqalarga javob bera olmayman, xo'jayin. Senga nima deganman? Nima, u ham menga kiraddi. Alo, qahramonlar qaramaganda endi eshik tagida. Yo, hop, u ham mayli. Bugun kechasi uxlayotgandim-da. Nimadir vizillaydi. Chiqsam, samolyot Boeing 747. Nima qilyapti uyimni tepasida? Adashib qopti. Yo, siz samolyotingiz xo'jayin u. Nima qilyapti hovli tepasida? Shaxsiy samolyotingiz. Ketaman debsiz-ku ertalabdan. Fransiyaga uchib ketishingiz kerak edi. Menmi? Ha? Hozir qayerdaman? Hozir Toshkentdasiz. Dejur ketdim. Qoyil. Birdaniga Olib ketaversangiz. Voy, yo. Bitta. Voy, yo. Nima edi u? Bilmayman. Hammasi bir xil-ku. Azimjon. Nima? Voy. Uxladi. Shartma. Yo'q, hech narsa yo'q, dek. Men sizga shart beraman, ha? Bo'ldi. O'tirib berish shartdi. Charchadim. Juda ham jiddiy shart bo'shyapti. Demak, bulardan iltimos qilamiz sozandalarimizdan. Anjan polkasini chaladi, yaxshilab bir xil qilib o'ynab berasizlar. Mana. Namuncha, keyin mehmon hammasini o'ynatadi. O'ynatadi. Qani ketsin. Nima berdi?
aniqlab o'tyapmiz. Shartimiz ham tugadi. Yo'q, oddiygina kopirovka san'ati. Kimdir ruxsat bering, bilamiz juda ham. Voy. Siz farangsiz bu ishda. Mayli, kopirovka emas, sizlar kelinglar. Erkak kishini ovozini o'xshatib beraman. Erkak kishini. O'g'il bolani ovozi. Endi san'at oliygohida o'qib yurgan paytimda yaqin o'rtog'im Nilufar degan o'rtog'im bo'lardi. O'shani dedim, o'sha hissiyot menda paydo bo'lgandan keyin buni dedim sinab ko'rish kerak, eksperiment sifatida dedimda. Bitta nomer oldim, yangi sim karta, keyin telefon qildim. Keyin telefon qildi, u hayajonlanib ko'tardi. Menligim umuman bilmaydi. Alo, assalomu alaykum, eshitaman dedi. Nima bo'lsa bo'ldi dedim-da, men ham turib. Alo. Va alaykum assalom. Endi men bunaqa mikrofon bo'lganda yaxshi chiqardi-yu, men bundan yaxshi chiqmayapti. Beramiz. Voy, xohlagan narsa bor. Rahmat, boringlarga shukr. Alo. Va alaykum assalom. Bugun yomonam ochilib ketibsizmi? Dedim. Desam, tushunmadim, sizga kim kerak? Nilufar. Bugun boshqachasiz. Siz uchrashuvga taklif qilsam maylimi? Kim bu? Kim kerak hozir? Kelib keting iltimos. Balon joyda kutaman. Aytdim adresda keldi. Endi men aytdim, qo'y dedim. Vijdonim qiynaldi-da, qanaqadir aytmasam o'ydi. Bir qarasam daraxtning orqasida turibdi, kutib. Asabiylashib. Kim ekan u deb bir payt. Ketdilarmi? Kelibdi. 100 metr u yoqda turdim-da, telefon qildim-da. Orqangizga bitta qarang. Qo'rqinchli Desam, Qatasiz, kim bu endi? Ahmoq qilmanglar. Sanmi? Sobir kimsan? Kursochi deb o'ylayapti o'zim. Keyin nima bo'lsa bo'ldi. Bugun nima qilamiz? Qaysi restoranga boramiz? Voy. Yo, kinoga boramizmi? Jiyonim gapir. Desam, endi bilmasam. Chunki men kim bo'ldim? Mana shu turibman. Shundoq qaradim-da. Qalaysan, Nilufar? Dedim-da. Voy. Bashiring qursin. Sanmi? Qaytaman shu telefon qilmadim. Ketvorsa bo'ladimi? Orqasidan yalinib yurib, bir haftada zo'rg'a yarashib olganman. Mana. Ularga sazovat. Voy, endi shartimizni a'lo darajada. Sizga sovg'alarimiz bor, boya aytib o'tganim. Hozir qanday sovg'alar ekanligini ko'rib, bilib olasiz. Marhamat, sovg'alarimizni qabul qilib oladilar. Sizlar bu yerda musiqa chalasizlar. Marhamat. Sveta bilan gaplashib yurgan paytlaringiz bo'lganmi? Yo'q, buni qatta oldinglar. Rasmni tasvirlab bersangiz, kim, qayerda? Oyim eski san'at institutini yotoqxonasida. Bu yerda Sveta bilan endi tanishgan paytlarim. Kim jo'natdi bu rasm sizlarga? Topib oldikda. Xo'sh, yoqdimi? Rahmat, juda ham yoqdi, juda ham. Mani Yismbetovalar muzeyiga joy oladi endi. Xudo xohlasa, eng zo'r joydan joy oladi. Demak, bu esa Indinim kiyim markazi bizni bosh homiyimizni sizga bergan maxsus sovg'alari. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, mana bizni ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sizni ko'nglingizga ozgina bo'lsa-da ko'tarinki kayfiyat ulashgan bo'lsak, bag'oyatda mamnunmiz. Bosh homiyimiz Indinim kiyim markaziga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. To'ppa-to'g'ri bir narsa aytib o'tay. Bizni masalan internet tarmoqlari, ya'ni Instagram tarmoqlarida bizga qandaydir xatlar yozsanglar, javob bera olmay qolsak, iltimos yulduzlik kasalligiga uchrabsizlar yoki qandaydir degan negativ fikrlar yozmanglar. Sizda ham bo'lib turadimi? Juda ko'p. Biz internet tarmoqlariga nima uchun kiramiz? Masalan, ssenariylar keladi yoki bo'lmasa rejissyorlardan qandaydir xabar keladi. O'shani o'qishga kiramiz. Bo'sh vaqtimiz to'g'risi kamdan kam. Shuning uchun uzr so'raymiz va sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni asrang, omon bo'ling. Yana ko'rish nasib etsin. Indinim
siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.